Assalomu alaykum ona. Sizni yo'qotishdan qo'rqaman. Mandagi o'g'ilni katta qilganingizga rahmat. Kunim o'tdi ulfat bilan, onam, xavotir oldingiz. Pulotdan men katta dushmanligini o'rgatdingiz. Hayotim oq qora, badanim qonga to'la. Uyga kirgazsiz, kiyimim kir bo'lganda ham ona. Yuzlarim tilib oldim, og'riq qoldirdingiz onam. Jannatim mana bir dona jon yig'loqqa onam. Mani ko'chada do'pposlab ketishganda yig'ladingiz. Sevgim jarga qulatganda menga kuch bag'ishladingiz. Yelkamdagi shaytonimni niyati ham bilgina. Siz bo'lmasangiz janchig'im qolmaydi mana ona. O'quvchi vaqtlarimda uyg'otishdan charchadingiz. Yetmagani ustozlardan mani didsiz yig'ladingiz. Sizni siqiltirib yetmaganiga pul ham so'rardim. O'sha pulga xiyonat qilib tamaki chekardim. Onajonim kechiring, faqat duo qiling. Onajonim o'zi qiyin, mani ham uyg'oting. Onajon sizni hidingizni sog'inaman siz chuning. Sizni o'g'lingiz boy bo'ladi, siz faqat duo qiling. Onajonim kechiring, faqat duo qiling. Onajon namoz o'qing, mani ham uyg'oting. Onajon sizni hidingizni sog'inaman siz chuning. Sizni o'g'lingiz boy bo'ladi, siz faqat duo qiling. Bekorga mandan qo'la qo'l so'ramagan ekansiz. Bekor mani popkalarim ko'tarib yurgan ekansiz. Maktabga olib borib kelib ovqatimni berardingiz. Yetmagani faqatgina sizni siqiltirardim. Tashlab ketdi yaqinlarim, yonimni borsiz onam. Hozir ham ko'chadaman, lekin bo'shakni olmayman. Qamaldim u tavba qilib sizni sog'indim faqat. Siz uchun farzand kerakmi o'shim mana man ona. Otam ketdi balki meni kutar ekan g'animat. Chaqaloqligimda qo'lga ko'tarib olmadilar ya. Onam qiyinchilik ko'rganlaringiz endi yetadi. Sizdan boshqasi meni yuragim mado qiladi. Sevgi bu oddiy belgi, onajon uchun sevgi. Qizi va yana jigar bari qoladi ortda. Erta indin topaman o'z yo'limni vaqti kelib. Iltimos onam, faqatgina meni kechiring. Onajon, onajonginam, onajon, onajonginam, onajon, meni kechiring. Onajon, onajonginam, onajon, onajonginam, onajon, onajonginam, onajon, meni kechiring. Onajon, onajonginam. Onajonim kechiring, faqat duo qiling. Onajonim o'zi qiyin, mani ham uyg'oting. Onajon sizni hidingizni sog'inaman siz chuning. Sizni o'g'lingiz boy bo'ladi, siz faqat duo qiling. Onajonim kechiring, faqat duo qiling. Onajon namoz o'qing, mani ham uyg'oting. Onajon sizni hidingizni sog'inaman siz chuning. Sizni o'g'lingiz boy bo'ladi, siz faqat duo qiling.